Alo. Ha, Malika, yaxshimisan? Yaxshimisan, Dugonajon? Nima bo'ldi? Oybek bilan gaplashdingmi? Telefonlari o'chiq. Gaplashganim yo'q. Menimcha darsda bo'lsalar kerak. Ha, shunaqa degan. O'zing nimanidir o'yladingmi? Nima qilmoqchisan? Birinchi Oybek aka bilan gaplashib olaychi. O'zlari hal qiladilar. Oying nima deyaptilar? Oyimni hali hech narsadan xabarlari yo'q. Shuning uchun ham ularga yon bosyaptilar. Senga aytmasdan rozilik berib yubormaydilarmi ishqilib? Yo'q e. Bu nima deganing? Sen nima desang shu dedilar. Bir narsani tushunmayapman, Dugonajon. Temurni Oybek bilan bir-birlaringni yoqtirishlaringdan xabari bor edi shekilli. Men ham shunaqa deb o'ylagandim boshida. Agar xabari bo'lganda bunaqa ish qilmasdi menimcha. Lekin bir tomondan ko'nglim atayin qilyapti deyotganday. Atayin? Yo'q, o'zini ukasiga dushmanlik qilmasa kerak. Bilmasam. Nimagadir ko'nglim g'ash. Keyin uni ko'zlari ham bejo. Ko'chada bir ikki marta to'qnash kelganimizda xuddi qasdi bor dushmandek ola qarash qilgandi. Endi sovch qo'yganiga tushunib bo'lmayapti. Telbami yoki bilmadim xullas. Mayli, sen ko'p siqilmagan. Yana Oybekka qo'ng'iroq qilgan, javob berib qolar. Xo'p, o'rto. So'raganing uchun rahmat. Bo'pti, gaplashamiz, Dugonajon. Ko'p ham siqilaverma. Xo'p, yaxshi qol. Oye? Oye, uydamisiz? Ha? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz, ona? Yaxshi keldingmi? Yaxshi, rahmat. Dadam hali kelmadilarmi? Yo'q, dadang ishdan kech chiqibdilar. Hali kelmadilar. Sen kiyimingni almashtir, men ovqatlarimni taraddudini ko'ray. Oye. Ha? Haligi. Vardim. Feruza bilan bemalol bafirja gaplashdim, bolam. Endi bolam gaplaridan yo'q deyotganga o'xshamayapti. Bitta gapni aytdi. Qizim, yoshlar ko'rishsin, qizim bilan bir gaplashay deyapti. Endichi bolam qo'shni Hakima pana aytishicha, shu kunlarda qizi sovchisi ko'p ekan. Quruq qolmaylik. Ahdingda mahkam turgin, bolam. Tushundingga? Xo'p bo'ladi. Agar ish pishsa, qiz rozi bo'lsa, dadang, ammang, men borib, ishni darrov yumalo yostiq qilamiz. O'zim oy jonim. Xo'p bo'ladi. Bo'la qol, men ovqatimga qarayman. Sen o'qishni bitirib, kelib uylanaman deguningcha, biz ikkita uchta bolalik bo'lamiz. Alo. Alo. Sarvara, yaxshimisan? Assalomu alaykum, Oybek aka. Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Rosa telefon qilgan ekansan. Telefonimni quvvat tugab qolgandi. Oliygohda bir ikkita kitoblarim qolib ketgandi. Shunga boruvdim. O'zing yaxshimisan? Oying yaxshimilar? Yaxshimasda, shu Oybek aka. Telefon qilguningizgacha ham nechta xayolga bordim. Nima bo'ldi o'zi? Tinchlikmi? Oying yaxshimilar? Oyim yaxshilar. Men ham yaxshiman. Bugun uyimizga oyingiz kelgandilar. Oyim? Sizlarnikiga bordilarmi? Shunaqa. Xabaringiz yo'qligini ko'nglim sezgandi. Men bu haqda hali oyimga aytmagandim-ku. Aytganimda ham seni ogohlantirgan bo'lardim. Keyin oldimda akam bo'lsa, yo ko'ngillari sezdimakan. Onani ko'ngli sezadi deyishadi-yu. Ha. Oyisi ko'ngillari sezmagan Oybek aka. Chunki menga akangizdan sovchi bo'lib keldilar. Nima? Akamdan? Oyiz meni Temur akaga so'rab keldilar. Bu nima degani? Sen adashyapsan menimcha. Akam biladi-yu senda ko'nglim borligini.
Qaniydi adashganimda Oybek aka. Men ham shunga hayron qoldim. Bir ikki marta ko'chada to'qnashganimizda ko'z qirini tashab qo'ygandi. Lekin ko'nglingizga har xil xayollar kelmasin deb indamagandim. Lekin o'sha paytda aytsam bo'larkan. Menga qarab, balki oying oyimni noto'g'ri tushungandirlar. Yo'q, Oybek aka. Kichkinamni o'qishi tugashiga 2 yil bor deb siz haqingizda alohida aytdilar, oyim. Sinfdoshingizning akasini taniysan-u, baribir qo'shnimiz, deyaptilar. Oyingiz ketgandan beri nima qilishimni bilmay boshim qotib qoldi. Dardimni sizdan boshqa kimga aytay, Oybek aka? Menga qara, to'xta, nima bo'lganda ham sen siqilma, xo'pmi? Bu masalani men o'zim hal qilaman. Hozir qayerdasiz? Nima qilyapsiz? Hozir ko'chada turibman. Turibsiz? Nega chiqdingiz? Nega chiqdim? Ko'chada ishim bor edi. Xonadoshlarim ketgandi, shunga chiqdim. Mayli. Oybek aka, dam olish kuni yaqin. Balki kelib ketarsiz. Albatta boraman. Menga qara, sen bu narsalarni o'ylamagan, xo'pmi? Gaplashamiz. Men o'zim hal qilaman. Xo'p, Oybek aka, rahmat. O'zingizni asring, mayli. Xo'p. Timur nega chiqmadi? Mana. Anu ishdagi hisobotlarini uyga olib kelgan ekan. Shularni qilib tugatishim kerak deganda indamadim. Ha, mayli, ishini qilaversin. Nima bo'ldi, bordingmi? Bordim. Ha. Voy, xursand bo'lib ketgandanchi dasturxonni to'latib yubordi. Nimani yesam ekan deb shoshilib qoldim. Nimaga borganing esingdan chiqib qolmadimi ish qilib? Yo'q. Nega esimdan chiqarkan? Esimni yebmanmi, gaplashdim. Qizim bilan gaplashay, nima desa shu dedi. Endi gap qolgan Arslonizda. Ha, o'zi aytdingmi Arslonimizga? Aytdim dadasi. Unda yaxshi, yaxshi. Qizini ko'ndirsa, bu yog'i to'y ekanda. Lekin ha, anu Hakima boru. Shu aytdi. Sizlarday oila Sarvarani kelin qilasizlarmi deydi. Nima qipti Sarvaraga? Ha, oddiy qiz. Otasini gapiryapti-da. G'ibatchi o'sha xotin boru. Ha, bu odamlar nimaga bunaqa ekinay? Qachon kechagi kunni unutib bugungi kun bilan yashaydi bular, ha? Hammamiz guvohmiz-ku nima bo'lganiga. Ha-da. Ha, tavba. Bunda Feruzani nima aybi bor? Sarvarani nima aybi bor? Menga qara, qo'y shu odamlarning gapini. Olib kelma shu uyimizga. Xo'p, olib kelmayman. Eshitmayman. Qizim, Timur haqida o'ylab ko'rmadingmi? Oyi. Jon oyi, meni majburlamang, iltimos. O'zim qanday qilib xohlamagan odamimga majbur tegishim mumkin. Unda rostdan ham ko'nglim yo'q. Mayli. Munisapaga yo'q deyishga xijolat bo'lyapman. Yaxshi niyatda ostonamizga kelgandi. Timur ham yaxshi yigit. Sinfdoshining akasi. Hammanglar ko'chada o'ynab katta bo'lgansizlar. Yonimda bo'larding, ha qizim? Meni oldimga har kuni chiqib turarding. Ay jonim. Siz xavotir olmang. Qayerga turmushga chiqsam ham, sizni yoningizda bo'laman. Har kuni kelib turaman. Yoki sizni o'zim bilan olib ketaman. Qizim, senga aytishonson, hozir hamma kuyovlar ham qaynana bilan yashashga rozi bo'lmaydi. Yolg'iz qizlarga uylanmoqchi bo'lsalar, to'ydan oldin shart qo'yishadi. Oyingiz biz bilan turmaydi deb. Ular shart qo'yishni bilsa, men ham shart qo'yaman. Yoki oyim biza bilan turadilar, yoki har kuni borib kelaman deyman. Siz uyog'idan xavotir olmang, oyijon. Ha, mayli. Senga gapirib bo'lmaydi. Men senga ko'nglimdagini aytdim, qizim. Munisapani hech ham sovchi bo'lib keladi deb o'ylamagandim. 5 yil oldin bo'lgan ishlarni butun qishloq biladi. O'shanda bu gap-so'zlardan keyin qizimni uzatishga qiynalaman deb o'ylagandim. Agar Munisapiga kelin bo'lsang,
Hamma gapirganlar tilini tishlab qolardi. Yana o'ylab ko'r qizim. Munisa opa bemalol o'ylab ko'rsin, mayli kutamiz dedilar. Hech kim seni shoshirayotgani yo'q. Mulohaza qilib ko'r. Xo'p. Xo'p oyijon, bo'ldi. Xo'p deganingga ham rahmat qizim. Sendan boshqa hech kimim yo'q. Yaxshi joyda, yaxshi oilada yashagin deyman-da, menga o'xshab muhtojlikda yashamaysan. Unaqa demay, oyijon. Yashashimiz Xudoga shukr yaxshi. Behisob shukr yaxshi. Lekin meni qizim bundan-da yaxshi sharoitlarga munosib. Xo'p oyijon, meni xonamda ozroq qiladigan ishlarim bor edi. Bu yollarni yig'ishtirib ishlarimni qilay. Bo'pti qizim. Boraver, o'zim yig'ishtiraman. Otayini qilib ketgan ishlardan keyin doimo xavotirda yashayotgandim. Bugun Munisa opa keldi-yu, ancha xavotirlarim bosildi. Ilohim, o'sha gap so'zlar seni kelajagingga ta'sir qilmasin, qizim. Voy, eshitdingizmi, Salima opa? Feruzaning erini shaharda boshqa xotini bor ekan. Kecha hamma narsani yig'ishtirib, shu uy senga, meni boshqa bezovta qilmagin deb chiqib ketibdi sharmanda. Feruza opa, to'xtang. Qo'shnilar hammasi sizni gapiryapti. Siz ham xafa bo'lmang. Aslida shu yeringiz sizga umuman mos emasdi. O'sha topgani bilan qo'shmazor bo'lsin. Guldek qizingizni tashab ketdi-ya. Hammasidan ham qizga qiyin. Ertaga bir kun keladigan sovchilar bu gap so'zlarni eshitib, aniq aynib ketadi. Qari qiz bo'lib qolib ketadi. Opa, sizga maslahatim, hali yoshsiz, erga teging. Erga tegaman desangiz, eringizdan zo'rlar navbatda turadi. Chertib-chertib tanlaysiz. Tekkaningizni eshitib, eringiz bir kuyib o'lsin. Shunday qilsammikin? Shunday qiling, opa. Zarilmi sizga yolg'iz turib? Ertaga bir kun qizingizni uzatsangiz, katta uyda so'ppayib yolg'iz qolib ketasiz. Men yolg'iz qolmayman. O'zingdan o'zgaga muhtoj qilma. Alo. Alo. Sarvara, yaxshimisan? Rahmat. Kim bu? Men Timurman. Nima? Tanimadingmi yo ataylab qilyapsanmi? Siz bilan har kuni gaplashib yurganmidim tanisam? Qayerdan oldingiz raqamimni? Menga kerak bo'lgan raqamni darrov topib olaman. Sarvara, ko'chada turgandim. Derazangdan bir qara. Ko'zlaringni bir ko'ray. Sal o'ylab gapirsangiz bo'lardi. Nima qipti? Axir kecha oyim bordilar-ku. Baribir ham yaqinda to'yimiz bo'ladi. Balkim biror bir joyga borib ovqatlanarmiz. Tushingizni suvga aytasiz, tushundingizmi? Shunda kulgiga qolmaysiz. Men oyimga javobimni aytib bo'lganman. Bugun oyingiz aytsalar kerak o'zi. Siz o'zingizga boshqa qiz toping. Ey, menga qara. Sal sekinroq. Pastga tushing, xonim. Men nimadirni yaxshi ko'rsam, o'sha albatta meniki bo'ladi. Yoki hech kimniki bo'lmaydi. Men insonman. Siz nimadir deydigan jonsiz narsa emasman, tushundingizmi? Qayerda yashayotganingizni unutmang. Biz O'zbekistondamiz. Hammani erki o'zini qo'lida. Hech kimga tob emasmiz. Bo'pti. Xayr. Surbet. O'zini kim deb o'ylaydi bu? 2
ikkalasi bir-biriga zig'ircha ham o'xshamaydi. Rostdan ham o'lay agar o'zi aka-ukami bular? Oybek bilan gaplashib yurganini bilmaydi deb o'ylayapsanmi? Menga tegmasang, Oybek bilan ham baxtli bo'lmaysan. Sen xursand bo'l. Men har kimni ham yaxshi ko'ravermayman. Osmon qo'lingda bo'lsa, tashlab yubor. Bossa ikkalamizni ham bosadi. Xalo, ukamni umid qilyapsanmi? Meniki bo'lmasang, ukamniki ham bo'lmaysan. Jinnaromi bu namuncha tez yuradi, a borasan o'sha manzilinga 5 minut keyinmi, 5 minut oldinmi, nima farqi bor? Tavba, oyona nimaga bergan xudo? Rapunzel, sochlaringni tashla. Kecha sochlarimni kestirib kelgandim. Ke. Yaxshimisan, Begonajon? Yaxshi keldingmi? Ha, yaxshi, rahmat. O'tir. Yaxshi bo'ldi kelganing. Hech narsaga sig'may turgandim. O'zim ham shunday deb o'ylagandim. Oybek bilan hali ham gaplashmadingmi? Kecha gaplashdim. Akasi ertalabdan asabimni buzdi. Sen ham uni asabini buzgandirsan-da. Aytdim, oldimdan mashinasida uchib o'tib ketdi. Eson-omon qo'ngan bo'lsin, iloyim. O'shani gapirma. Qo'nsa ham bizani planetamizga qo'nmasin. Jonga ham tegdi o'sha. Oybek nimalar dedi? Eshitib hayron bo'ldilar. Nima ham dirdilar? Bugun kesala kere. Sen xavotir olma, o'zim borib gaplashib masalani hal qilaman dedilar. Mayli, unda ha deb o'zingni siqaverma. Hech kim seni majburlayotgan yo'q-ku. Oyim. Yo'q, oyim majburlamayaptilar-ku ya, lekin rozi bo'lsang unaqa bo'ladi, bunaqa bo'ladi deb xullas rozi bo'lishim kecha olib kelyaptilar. Balki xolamga Oybekda ko'ngling borligini aytarsan. Xohlasang birga aytamiz. Yo'g'i. Uyalaman. Temurga deb so'rab kelgan onasi, Oybekka ham deb so'rab kelsa kerak. Mayli, o'zing bilasan. Ko'nglingga quloq tut. Eng to'g'ri yo'l shu. Shunda adashmaysan deganajon. Qanday yo'l tutsang ham men seni doim qo'llab-quvvatlayman. Rahmat. Yaxshi ham borsan o'rto. Yaxshi ham kelding. Bo'ldi, yur endi kutubxonaga boraylik. Bir aylanib kelamiz. Kitob ham olamiz. To'g'ri aytasan. Ozgina ko'nglim ham ko'tarilardi. Hozir bu yo'llarni yig'ishtirib olay. Ma, Oybek bilan albatta birga bo'lasizlar. Ha, xudo xohlasa. Aytganing kelsin. Oybek aka. O'zim. O'zlari telefon qilishlarini kutaman endi. Ha. Nima bo'ldi? Bekor kelganini ko'rib qoldik-da. Endi battar ichim tirnalyapti. To'g'ri, kutubxonada yana ozgina qolsak bo'lar ekan. Shunda ko'rmasdik. Ammayla. Menga qara. Bitta qo'ng'irog'ing bilan kelganini qara. Mana shuni haqiqiy muhabbat desa bo'ladi.
Menga qara. Sen ko'p kitob o'qigansan-u? Haqiqiy muhabbat Leyla baxtiga erishganmi? O'zbek asarlarida ha. Lekin o'tgan kunlardan tashqari. Sizlarni orelada Zaynab yo'q-ku. Bizda undan battari bor. Qora Botir bor. Sizlarni baxt koyanglarda Qora Botir albatta yengiladi. Hali meni aytdi dersan. Aytganing kelsin. Hali Oybek akam nima deb javob berarkanlar? Bola jonim, kelishingni aytmabsan-da. Akangga aytsam kutib olardi. Nega aytmading? Xo'p, qiynalma deyman. Yo'q, mashina ko'cha boshiga tashab qo'ydi. Yaxshi. Senga shunaqa yangiliklarni aytadigan bo'lsam, to'y boshlab qo'ymoqchimiz. Kim demaysanmi? Seni sinfdoshing Sarvara bordi-ku, shuni uyiga sovchilikka bordim. Bir marta bordim. Onasi ham biroz xursand bo'ldi. Gaplashib, o'ylab javobini aytamiz deb qolishdi. Ey, Sarvara ko'nglimdagidek qizda. Xonadonimga kelin bo'lsa qizdek qabul qilaman. Juda chiroyli, odobli qiz. Bolam, tanlagan nomzodim senga yoqdimi? Hay? A? Senga aytyapmi? Bilmadim. Akam nima deyaptilar? Akangni o'zini tanlovi bu. Keyin men bordim. Tanlaganda ham bizga ma'qulini tanladi akang. Keyin bolam, yana bir gap. Shu sovchilikka borib kelganimdan keyin bir gapni gaplashdikda dadang bilan bir to'xtamga kelgandek bo'ldik. Agar akangni mana shu sovchilik o'xshab qolsa, qo'shaloq to'y qilib, seni ham uylantirmoqchimiz. Nima deysan shunga? Oyi, bu nima deganingiz? Hali ikkinchi kursman-ku. O'qishimni tugatay, ishga kiray. Voy. Hozir o'zim eplab turibman. Oila bilan qiynalib qolaman. Ha, darding kitob o'qishmi, bolam? Qo'y, o'qiyverasan. Dadang bor, akang bor, biz bormiz. Yordam qilamiz senga. Senga ham yaxshi bir qiz bo'ljallab qo'ydim. Oldimizda o'sgan ko'chamizni qizi. Birontasi ilib ketmasin deb xavotirdaman. Agar taqdir bo'lsa, boshqasi nasib qilmas oyi. Shunday taqdir senga nasib qilsin, bolam. Kim deb so'ra? Kim? Malika, sinfdoshing. Malika? Ha? Sarvara bilan eshitishimcha qalin dugona ekan. Ikki dugona bir oilaga kelin bo'lsa, ahil bo'lishadi. Qizlarimda yurishadi. Sen xo'p desang, akangni mana shu sovchiligi bitsin. Keyin senga sovchilikka borardim, nima deysan? Hozir mas oyi. Vaqt soati kelsa, o'zim aytaman. Siz shoshilmang oyi. Bir gap bo'ladi. Voy, unaqa dema. Mana shu qiz qo'ldan chiqmasin, deyapman. Malika yaxshi qiz. Assalomu alaykum. Ana akang ham keldi. Ke bola jonim o'zimmi? Ay, topganingga baraka bersin. Yaxshimisiz? Rahmat. Rahmat. Kelishini nega aytmading? O'zim chiqib kutib olardim. Siz ishli odamsiz. Ovora qilmay dedim-da. Bu nima degani? Bitta ukamsan. Ovorasi bormi? Toppa to'g'ri. Arslonlarim o'zimmi? Oyi. Ha. Bo'lmasa men kimlarni almashtirib chiqay? Bo'pti. Bo'la qol. Men ovqatimga qaray suzaman. Dadang ham kelib qoladilar. Bo'la qolinglar. Xo'p. Bo'linglar. Hozir chiqaman. Aka, mumkinmi? Ha, tinchlikmi, nima gap? Aka, hozir darslarim payti. Men ertaga qaytishim kerak. Zarurat bo'lgani uchun keldim. Siz jigarimsiz. Bu yashiradigan narsa emas. Oyim Sarvarani sizga so'rab boribdilar. Bizni bir-birimizda ko'nglimiz bor, xabaringiz bor bundan. Bilaman. Nima qipti? Ukam, sendagi bu oddiy havas. Keyin o'qishni tugatib kelaman deguningcha kamida 2 yil o'tadi. Ungacha oysi boshqasiga beraveradi. Yaxshi qiz.
qo'ldan chiqmasin deyman. Aytishadi-ku. Yaxshi qiz mahalladan ortmaydi. Men ham befarq emasman unga. Aka? Nima aka? Ha? Uzr. Men Sarvaradan boshqasini hayotimda tasavvur qila olmayman. U qiz baribir sizga rozi bo'lmaydi-ku. Iltimos aka, oyimga ayting, boshqa bormasinlar. Boradilar. Tushunmadim. Sen qanaqa g'alchasan o'zi? Bilib qo'y. Men undan boshqasiga o'ylanmayman. Tushunarli-ya? Yaxshimisan? Yaxshi. Men eshit. Har doim ko'rishadigan joyimizniki. Gaplashib olaylik, iloji borsa tezroq. Xo'p, bo'ladi. Hozir boraman. Bilasam, men akamga aytdim, lekin ular tushunmadilar. Nima qilishimni bilmay boshim qotib qoldi. O'sha lahzadan boshlab xuddi akam bilan begona bo'lib qolgandayman. Nahotki o'zakingiz bilib turib shunaqa ish qilyapti. Afsuski shunday. Shuncha yil birga yashab, akam deb faxrlanib yurgan insonim qanaqa ekanligini go'yoki bilmagandayman. Endi bor umidim sendan. Iltimos. Oyinga yotig'i bilan tushuntirib ayt. Xo'p, bo'ladi. Siz ko'p o'zingizni siqavermang. Bugun gaplashaman. Yuring, biroz aylanaylik. Mayli. Musqaymoq yeysanmi? Mayli, yodimasdim. Xo'sh, qanaqasidan yeysan? Farqi yo'q. Siz qanaqasidan desiz, shunaqasidan. Unda sen xohlaganingni yeymiz. Yaxshi. Qarang, ana u yerda bor ekan. Bu nimasi, ukajon? Bo'lajak kelinim bilan nima qilib uchrashib yuribsan? Men senga nima degandim? Shu yerni o'z daxling kiritib qo'yaymi? Hoy! Uyg'oning. Qanaqa kennagi? Mana bu quloq og'izdan chiqayotganini eshitdim o'zi. Mana bu boshdagi miya gapni filtrlashga berilgan. Ishlamasa bu boshni otvoring, tushundingizmi? Gapiraver, gapiraver. Sen bilan to'ydan keyin gaplashaman. Qanaqa to'y? Qanaqa to'y? Tuya hammomni orzu qipti. Boring, yo'lingizdan qolmang. Umuman yo'limdan chiqmang, tushundingizmi? Aka. Oybek aka, yuring bu yerdan ketaylik. Bu yerda gap talashib o'tirgandan ko'ra ketganimiz yaxshi. Hali qarab turlaring. Ikkala o'yinni ham ko'ringni ko'rsataman. Nimaga kulyapsiz? Shunaqa vaziyatda ko'nglingga musqaymoq sig'ganini qara. Nima qipti? Inson birinchi o'rinda o'zini xursand qilish kerak. Shunda ko'proq yashaydim. Ertaga o'qishga ketsiz, qachon kelarkanlar deb kutib o'tiramanmi? Fursatdan foydalanib qolay degandim. Sarvara, meni kechir. Nimaga unaqa deyapsiz? Muhabbatim uchun o'z akam bilan kurasha olmasdan senga kimimiz uchun kurash deb go'yoki qochib ketayotgandayman. Men juda kuchsiz ekanman. Akamga bo'lgan mehrimga muhabbatim taslim bo'ldi. Unaqa demang.
Nima bo'lganda ham ular baribir akangiz-ku. Siz meni qo'llab tursangiz bo'ldi. Hamma kuchini sizdan olaman. Ikkimiz uchun ham o'zim kurashaman. Qalban birgamiz-ku, to'g'rimi? Biz albatta g'alaba qozonamiz. Chunki bizning muhabbatimiz sof va beg'ubor. Xuddi menga o'xshab. Rahmat senga, hayotimda borliging uchun. Sendek go'zal qizni dunyoga keltirgani uchun oyijoningdan ham minnatdorman. Voy bo'yey, bunaqa gaplaringizni hozir mana bunga o'xshab musqaymoq bo'lganimda erib ketgan bo'lardim. Musqaymoq yermadi-yu. Men esa eridim. Ismi? Ha, kelib juda yaxshi ish qilibsan o'g'lim. Ha, barakalla. Men ham oying ham seni rosa sog'ingandik. Rahmat dada. Men ham sizlarni juda sog'indim. Shuning uchun birovga bo'lsa ham javob solib kelaverdim. Voy, o'g'lim, nega birovga deysan? 4-5 kunga kelmadingmi? Yo'q, 2 kunga javob olgandim. Sizni dadamning mehrlariga to'yib, kuch-quvvat oldim. Dars qoldirsam, keyin qiynalib qolaman. Shunga vaqtida boray. Vaqtida bormasam, domlamdan yana javob so'rashim qiyin bo'ladi. Mayli, mayli. Sen o'qishingni yaxshilayver, tushundingmi? Qolgani sekin-sekin bo'laveradi. Bizga faqat mana shu kerak. Vaqtida o'qishingga bor. Hali akangi to'yi boshlasak, ko'proq ruxsat so'rashing kerak bo'ladi. Albatta, dada. Albatta. Dadajon. Meni to'yim ukamsiz o'tmaydi-ku. Kerak bo'lsa, ukamni vaqtiga qarab ta'tilga chiqqanda to'y qilsak ham bo'laveradi. Chunki to'ydan keyin bemalol dam olib kelin oysini qo'lidan choy ichib ketadi-da. Ha, ukam, to'g'rimi? Nega jimsan? Baraka top, bolam. Ilohim har doim mana shunday mehrli bo'linglar, bolalarim. Yaxshi boring, dadasi. Yaxshi ishlab kelinglar, bolam. Xo'p, xo'p. Charchamanglar. Yaxshi boring, dadajon. O'zing ham yaxshi o'tir. Mayli, sen ham o'qishingga yaxshi yetib ol. Qo'ng'iroq qilib turgin, tushundingmi? Xo'p. Ay, yur birato'la, shahar markazigacha tashab ketaman. Ha, yur. Yo, mayli, o'zim yetib olaman. Shunaqami? Ketasanmi? Bo'pti bo'lmasam, key xayrlashib qo'yilay, quchoqlashib-a. Shug'li qilmasdan, jim yurgan. Tushunarli ekan. Ha, darvozani ochvor. Ha, ochvor aqo bolam. Esonaman borib kelgin bolam. Hop. Do'stim Ahmad kelib qoladi. Hop. Mashinani ustidan olib keladi. Hop. Hop bolam, hop. Mayli. Yaxshi etor. Yaxshi boringlar. Bugun ham qolsang bo'lmaydimi, bolam? Oyjon, yana kelaman-u, bugun borishim kerak. Ko'rgis kelganda chaqirsangiz, darrov yetib kelaman. Menga qolsa hech ketmasang, bolam. Endi darslaringdan qolmagin, xo'p? Qachon yo'lga chiqasan? Hozir xonamga kirib, narsalarimni joylab chiqaman. Ha, bolajonim, ha nega shuni aytmading? Hozir akang so'radi. Yur, biron bir shahar markaziga tashlab qo'yay dedi. Ha, birga ketsang bo'lmasmidi, bolam?
oyi, ularning ishlari boshqa tomonda. Men boshqa tomonga ketaman-u. Ovora qilgim kelmadi. Kecha taksi ertaga ketsang, olib ketaman degandi. Mashina bor, siz xavotir olmang, bo'ldi. Xo'p. Bo'lmasam narsalaringni yig'ishtir. Men hozir yoningga kiraman, bora qol. Bor. O'g'lim, ol. Buni ham sog'in. Abolam, qara, yangi yopganman. O'rtoqlaring bilan choy ichib olasan. Ertalab nonga surib yesang, shirin bo'ladi. Voy vo, shuncha yukni nima qilaman, oyi? Og'irmas. Kerakli yukni og'iri yo'q, bolam. Senga mana shu o'zing anjir murabbosini yaxshi ko'rasan-ku, bolam. Olib ketasan. Menga qara, darsdan kelganingdan keyin ovqating pishguncha bir piyola choymini ham shunday yeb olasan. Mayli, oyi. Faqat bittasini olib ketaman. Sumkamga sig'maydi. Yo'q, ikkalasini olib ketasan. Sig'maydi? Men sig'diraman. Nimaga sig'mas ekan? O'zim joylashtirib beraman. Shunday sig'dirib berayki, og'zing ochiladi. Ana. Ay. Bonka sinmasa bo'ldi. To'xtab tur, to'xtab tur. Ha, ana. Sig'dirmasdan qo'ymaysiz, ha? Erinasan. Voy. Sinfdoshing Sarvarami? Yo'q, kursdoshim Sarvari. Kurs sardori darsda yo'qligimiz uchun qo'ng'iroq qilayotgan bo'lsa kerak. Oy, sekin, sekin o'g'lim. Ularga kurs rahbaridan javob olganimni aytmagandim. Yo'q, bor bo'lmasan. Ha, bo'pti. Oy borib, omon qaytgan bag'rimga bolam. Zehningni o'tkir qilsin Allohim. Hech narsa qolmadimi? Hamma narsangni soldingmi? Kitoblaringni soldingmi? Bo'pti. Kuzatib qo'yay seni. Yura qol. Sog'-salomat borib kelgin bolam. Boshqa choram qolmadi. Munisa xola? Munisa xola? Labbay? Kim? Voy? Assalomu alaykum, xolajon, yaxshimisiz? Voy, malika. O'zim o'rkilib ketay. Yaxshimisan? Yaxshi. Uydagilar yaxshimi? Oying, dadang, hammasi yaxshi yurishibdimi? Ha, yaxshi, rahmat. Qani, yur ichkariga. Haligi, sizning yoningizga bir masala bo'yicha kelgandim. Ha. Ozgina vaqtingizni olsam. Mayli, bolam. Ha, yur ichkariga kirib gaplashaylik. Yo'q, shu yerda gaplashib olaylik. Ha, mayli, yur. Tinchlikmi o'zi? Tinchlik, tinchlik. Ishlaring yaxshimi? Ha, yaxshi. Bo'ylaringdan o'zim o'rgilay. Yur. O'tir. Xo'sh, tinchlikmi? Ha, tinchlik. Sizni ovora qilmay deb, shu yerda gaplasha qolaylik dedim-da. Ovorasi yo'q, qizim. Bir kepsan, gapir, eshitaman. Oldingizga juda ham xijolat bo'lib keldim. Lekin chin ko'ngildan ularga yordam bermoqchiman. Bilasiz, xola, men Oybek, Sarvara bitta sinfda o'qiganmiz. Ha, bilaman. Biz Sarvara bilan yaqin dugonamiz. Uni mendan, meni undan yashiradigan sirim yo'q. Siz yaqinda Sarvaraga sovchi bo'lib borgan ekansiz-ku? Bordim, qizim, bordim. Xola, bilasizmi, Oybek bilan Sarvara maktab paytidan bir-birini yaxshi ko'rishadi. Meni Oybegim bilanmi? Ha, sizni Oybegingiz bilan. Xullas, Temur akaga Sarvarani so'rab borgan ekansiz. Shundan beri uni halovati yo'q. Oybek akasi bilan gaplashgan ekan. Akasini qaytara olmabdi. Oybek Sarvaraga akamga bo'lgan mehri muhabbatimga taslim bo'ldi debdi. Sarvara nima qilishini bilmay ikkilanib qolgan. Onasi ham yaxshi yigit, rozi bo'lgan deyotgan ekan. Sarvarani ham, Oybekni ham baxtsiz qilmaylik, xola. Agar Sarvarani kelin qilgan taqdirda ham Oybek bu yerda umuman yasholmay qoladi. Bola jonim, seni tushundim. Bolam vaqtida aytganing uchun senga katta rahmat.
haqiqiy do'st ekansan. Bilasanmi, hozir dugonang bilan meni Oybegimga katta yordam berding, bolam. Men farosatsiz. Men qanday tushunmadim? Qanday his qilmadim? Oyi, keling. O'tiring. O'tirmayman. Senda gapim bor. Dadangni oldida aytmasdan o'zing bilan gaplashay dedim. Kecha Oybek nega bir roga kelib ketdi desam, sendan najot istab kelgan ekanda, a? Sen esa bilib turib, ukangni ortidan pichoq uribsan. A? Biz senga shunaqa tarbiya berganmizmi? Oye, men tushunmayman. Nima haqida gapiryapsiz? Bilmaganlikka olma bolam. Ozgina bo'lsa-yam uyalgin. Sarvara menga hammasini aytib berdi. Axir uni ko'ngli Oybekda ekan-ku. Sen esa mana shularni bilib turib, sovchilikka borishga undading. Sen bilan baxtli bo'lmasligini bilib turib, bunaqa qurilgan oilada halovat bo'ladimi? Sen qaysi kalla bilan, qaysi o'y bilan bu ishni qilding? Oybek unga nima debdi, bilasanmi, o'g'lim? Akamga bo'lgan mehrimga, muhabbatim taslim bo'ldi debdi. Ha, bolam. Axir sen ukangchalik uni yaxshi ko'rmaysanmi? Yaxshi ham o'gay emassizlar, bolam. Seni ishingni-chi? O'sha o'ga ham qilmasdi. Sen meni mana bu yerimni og'ritding, bolam. Oybekniki qanday qilib xafa bo'lib ketgan tasavvur ham qilolmaysan. Yaxshilab o'ylab, mulohaza qil. Sen meni bolammisan, a? Ukangni ko'ngil qo'yganiga ko'zalaytirma. Essiz. Eh. Akamga bo'lgan mehrimga, muhabbatim taslim bo'ldi debdi. Ha, bolam. Axir sen ukangchalik uni yaxshi ko'rmaysanmi? Yaxshi ham o'gay emassizlar, bolam. Seni ishingni-chi? O'sha o'gay ham qilmasdi. Men o'zi nega bunaqa qildim? Axir o'gay emasmiz-ku. Yoki nima, men umuman ukamni yaxshi ko'rmaymanmi? Men ukamga adolatsizlik qildim. Uni baxtiga chang soldim. Oyim to'g'ri aytdilar. Eh, mendik ekan. Daftarim qolib ketibdi-yu. Mayli, topib olaman. Oybek. Aka, assalomu alaykum. Alaykum assalom. Yaxshimsan, kecha? Ukam, sen o'rningda boshqa uka bo'lganda yuzimga qaramay o'tib ketgan bo'lardi. Nega unaqa deyapsiz? Begona emasmiz-ku, aka? To'g'ri. Begona emasmiz. Lekin begona odamdan ham battarroq ish qildim. Ukajon,
Meni kechir. Seni juda ham yaxshi ko'raman. Men ham sizni yaxshi ko'raman. Lekin kechir demang. Men akam kechirim so'ramaydi. Oybek, bilasanmi? Aslida seni borligi meni katta baxtim. Mendan o'tdi. Sal aqlim kaltalik qildi. Hayotgancha. Oyi menda faqat sen uchun sarvaraga sovchilikka boradilar. Sen baxtli bo'lsang bo'ldi. Meni ham tengim topilib qolar. Rahmat aka. Aka, bu yerda nima qilyapsiz? Uydagilar yaxshimi ishqilib? Yaxshi. Hammaligi yaxshi. Oyim ham dadam ham yaxshi. Men seni oldingi aybimni yugani kelgandim. Shuncha yo'ldan-a? Qo'ng'iroq qilsam bo'lardi-yu. Yo'q bo'lmasdi. Kegim keldi. Darslarim tugaguncha kutib turaman. Keyin kelamiz. Biror bir yaxshi joyga ovqatlanishga boramiz. Har holda shahar yaxshi joy qayerda borligini bilarsan? Ha, bilaman. Lekin bugun darslarim ko'proq edi. Kutib qolasiz-da. Mayli. Kutsam, o'zim ukam kutibman-da. Yur, o'qishingga tashab qo'yaman. Yuring.